iqtisadi, siyasi, ilmi, madaniy sohalarda Afg'oniston o'tgan 5 yil ichida tarixda misli ko'rilmagan aloqalarni O'zbekiston bilan o'rnatgan. Mana xabaringiz bo'lsa kerak, o'tgan yil 96 muassil Afg'onistondan O'zbekistonga borib, Termiz shahrida o'zbek tili va adabiyoti bo'yicha ta'lim olib keldi. Mana bu yil taxminan 200 muassil. Bular ham o'sha lisans darajasida, ya'ni bakalavriya darajasida, ham masterlik darajasida va ham doktorlik darajasida O'zbekistonga borib ta'lim olib keladilar. Bundan tashqari ikki mamlakat o'rtasida imzolangan o'sha farhangiy, madaniy bitimlarga ko'ra ancha-muncha ishlar amalga oshirilyapti. Bu faqat ta'lim sohasida, o'sha ilm sohasida, akademik sohasida oshirilgan hozirga qadar yutuqlardan biri ediki, men hozir ulardan ot tutib o'tdim. Endi O'zbekiston adabiy tili Afg'oniston o'zbekchasi bilan qanchalar mushtarak deb o'ylaysiz? Bu tilning dunyoning qaysi yerida deylik, unda gapirilmasin, bitta negizi bor. Ildizi bir o'zbek tili. Bu o'zbek tiliga ham deylik, O'zbekistonda qilingan zahmat dunyoning hech bir yerida qilinmagan. O'zbekistonda o'zbek tiliga juda ham ilmiy yondashilib bir me'yoriy grammar yaratilgan. Uning uchun biz bir daryoning ikki tomonida hozir ishlatiladigan tilni ikkiga bo'lib qo'yishga hech qanday haqqimiz yo'q. Dunyoning qaysi yerida o'zbek so'zlashmasin, bir me'yoriy tilda, bir me'yoriy grammarda yozishi va so'zlashishi kerak. Shuning uchun men shevalardan tashqari Afg'oniston bilan O'zbekistonda hozir qo'llanilayotgan me'yoriy, ya'ni adabiy til o'rtasida hech qanday farq ko'rmayman.